Assalomu alaykum, aka. Tizimsiz? Assalomu. Keling, nima yordam kerak edi? Bu forma qarayotgandim. Qaysi forma? Reallik qiziqyapti sizga. Ha, reallik yoqyotgandim. Ha, tanlovingiz zo'r bo'libdi. Zo'r chiqqan, aka. Mashinasi yoqyaptimi? Ha, mashina. Keling, sizga bitta narsani ko'rsataman. O'zingiz tanlovingizni aytasiz. Qarang, bizda xohlasangiz mana bunaqa arzon varianti bor. Bu shortigi bilan komplekt 90 ming so'm. Bu shortigi bilan komplekt 200 minglik variant. Qaysi biridan bo'lsin sizga? Menga mana full sifatlidan bo'lsin. Full yaxshidan, buni ham material tanlovingiz zo'r bo'ldi, materiali ham zo'r. Aka, полный komplekt pachlari bilan hammasini qilib beraylikmi, 15 yozuvlari bilan? Ha, pachlari bilan bo'lsin. Orqasiga printchi kimga yozib beraylik? Valverde bo'lsin. Valverde ham. Siz раздевалка olib turing, men sizga full qilib olib chiqib beraman. Razmeringiz nima? S. Esa bo'ldi, aka. Bemalol yechim tursangiz, men olib chiqaman hozir. Так, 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 Real, Real, ko'k rang, S, S, S. Real Madrid. Men как раз mana S ekan. Forma S, print S. Oh, как раз Real komplekt. 15 Jahon chempionati Foundation 10 yilligi. Bu yoqda Valverde. Oh, Valverde. Shutiga, shutiga. Bismillah deb ishni boshlaymiz. Bismillah. Bismillah. Aka, shu yerdamisiz? Birinchisidan. Mana, kiyib chiqing. Yo'q, bo'ldimi? Pastini kiymadingmi, aka? Yo'q, kiydim, to'g'ri tushdi. Yaxshi ekan. Hali yoqdimi? Qani orqasini ko'rsating. Aka, forma sizga tikilgan deyapti. Yoqqan bo'lsa, kassaga o'tiramiz. Yechib chiqib qo'yman, sizni kassada kutaman. Xo'p. Print ikkita bo'ldi, общий 290 ming bo'ldi. Chiqdingizmi, aka? Полный hisoblab qo'ydim. Sizga komplekt 290 mingga aylandi, hamma pachlari bilan. Formani qimmatdan tanlaganingizda sal qimmatroq bo'ldi. Agar 90 minglik forma tanlaganingizda 180 ming bo'ladi. Rozimisiz? Ha, roziman, aka. To'lovni amalga oshirsangiz bo'ladi. 300 ming. Bo'ldi, aka, hozir sizga сдача beramiz. Mana, aka, 10 ming so'm сдача. Mana, aka, Elite Sport tanlaganingiz uchun rahmat. Ketib turing. Yaxshi kunlar keyin. Rahmat sizga ham.